Mana uka. Ha. Sharoitni ko'rib tursan. Ha. Hamma yuk mashinalari shunaqa yaroqsiz holatda. Yap-yangi mashinalar qachon bunaqa bo'lib qoldi-ya? Hayron qolyapman. Endi haydovchilardan yolchinmaganmiz-da. Ha, bu dadam olganlariga mashinalar necha yil bo'ldi? 3-4 yilda shunaqa bo'lib qoldimi? Nima qildingiz buncha pulni? Ha, az buncha pul ketdi deb o'ylaysanmi? A sen yurg'izayotgan o'sha mehmonxonaga ham meni pullarim ketdi. Qo'ysangiz-chi, dadam o'zlari qurib menga topshirgan. Hop, endi nima qilmoqchisiz endi? Nima demoqchisiz endi? Meni ishdan qoldirib bu yoqqa chaqirib olgansiz. Nima qilish kerak? Uka. Agar yo'q demasang, meni asabimni buzish uchun chaqirdingizmi bu yoqqa? Nima demoqchisiz? Nima demoqchisiz? Nima qilib beray yana? Menga mehmonxonani berasan. Nima? Kallangiz joydami? Hozir bunga qancha pul ketadi, bilasizmi? Yangisidan ko'p pul ketadi. Nima qilib qo'yganingizni qarang. Dadam ko'rdilarmi o'zi bularni? Mashinalarga ham shu joyga ham qolaversa, sen yurg'izayotgan mehmonxonaga ancha-muncha pullarim ketgan. Shundan xabaring bordir balkim. Aka, men yosh bola emasman. Gapingizni o'ylab gapiring. Dadam menga mehmonxonani berganda oyoqqa turg'izguncha ancha kuchim ketdi, tushundingizmi? Uka, qo'y sen-chi yolg'onlaringni. Mehmonxonaga shundoq tayyorgina borib o'tirding-ku. Nima qilasan? Menga qarang. Nima qilasiz? Sekin oyoqqa turg'izib olasiz, mana shu tayyor biznesni berganlar. O'zingiz mashina qilib qo'ygansiz. Hali bir bolangiz bo'lmasa, farzandingiz bo'lmasa, qilib olasiz-da, hali farzandli bo'lib katta qilib olganingizcha. Uka, meni o'g'lim katta bo'lyapti mana. Namuncha yuzimga solasan farzandsizligimni. A nega buncha bo'lmasa o'tmaydigan mollarni menga tiqishtiryapsiz? Bo'lmasa mehmonxonani tuzuqroq yurg'iz. Ha, yo bu yoqdan eshityapman nima qilib yurganlaringni. Qing'ir qiyshuv ishlaringni. Men o'zim bilaman nima qilishni. Men asabimga tegmang. O'zingiz bilib ishingizni qo'ring. Bu yangi furalarni boru kamazlarni man mahvolga solib qo'ygan o'zingiz. Dadamga ham javobini o'zingiz berasiz. Yana meni dadamga yomonlab boru. Yo'limdan chiqavermang. Uka, men dadamga yomonlab o'tirmayman. Kerak bo'lsa dadamni o'zlari yetdilar. Ukam bilan gaplash, maslahatlash. Agar rozi bo'lsa shu yerni ber, o'zing mehmonxonani yurg'izgin dedilar. Dadam hayotda unaqa demaydilar. Tushundingizmi? Bilganingizni qiling. Men yosh bola emasman. Meni qulog'imga lag'mon o'ylamaysiz. Maza qilib, mana shu kamazlaringizni tuzatib, haydab, hayotingizni o'tkazavering. Ulgurasiz hali, shoshmang. Menga aytardingiz u yoshligimda, shoshma, ulgurasan deb. Hali farzandli bo'ling, katta qilib oling. Meni o'g'lim katta bo'lyapti, men tezroq ishlarni qilishim kerak. Mana uchastka ham bitib qoldi, qara. Lekin ko'p pul ketyapti-da. Mana shu o'sha uydan tezroq chiqib ketsa yaxshi bo'lardi. Bo'ldimi, ketaylik. Hozir u kim ko'rib qoladi? Mahalladagilar ham har kuni so'raydi. Nimaga shoshasan? Ma'muri tepasida turmasang ishlamaydi bular. Mana ustalar ketvordi. Men bolalarni gaplashdim mana. Ana u xona kichkina bo'lib qoptimi? Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xormela. Sardor. Sardor. Menga qara. Noutbukimga sen tegdingmi? Ha. Nimaga tegasan? Ha, nimaga tegasan? Ichidagi hamma narsani o'chirib yuboribsan-ku. Men senga necha marta aytganman? Tegmagin deganmanmi? Nimaga tegding? Ha, nimaga tegding deyapman? Gapir, nimaga indamaysan? Jinnimasan, gapir! Necha marta aytdim senga, tegmagin, tegmagin deb! Mana qara, nima qilding? Indamasdan jim turishingni qara, gapir! Nima bo'lyapti? Nima bo'lardi, o'g'lingga qaragin! Mana necha marta aytganman?
İçindeki kompyuterge teymegen teymegen. İçindeki bütün hamma biznes loyihamni yok qilyapti. Endi yosh bola bo'lsa, nima qilib tekkan bo'lsa. Shuning uchun urushib tashlash kerakmi? Nech pul turadi bu kompyuter? Nech pul turadi, nech to'lab beray? Men kompyuterni qizg'anayotgan joyim yo'q. Buni ichidagi hamma bor ma'lumotni o'chirib yuboribdi. Tushunyapsanmi? Yosh bola qayerdan o'chiradi ma'lumotni? Ey, qo'ysangiz. Rostini aytdingmi shunga? Gapir. Ey, menga qarang. Ishchilaringizdan borib so'rang. Tegdingmi? Bo'ldi. Bolaga baqiravermang. Bor ishingni qil. Senga gapiryapman. Bor. Oyini oldiga bor. Sen-chi, bolani o'rtasiga tushmagin sen, xo'pmi? Bolani o'rtasiga tushmagin. Bir ikki marta tushding, mana dabdala qildi hammasini. Ey, alamingiz bor-u, meni bolamdan olmang. O'zingiz o'g'lingiz yo'q-da. O'zingiz bolangiz bo'lganda bilardingiz. Bolani qanaqa ayash kerakligini. Nima? Nima deding? Ey, bo'ldi qiling. Sen o'zimni jigarim bo'la turib, meni befarzandligimni yuzimga solyapsanmi? Farzandingiz bo'lganda bunaqa baqirmasdingiz birovni bolasiga. Sendaki. Sendaki ukam yo'q meni. Sen men uchun o'lgansan. Ey, shu bitta temirni odamdan ustun qo'yib o'tiribsiz-u, texnikani. Qaytib meni bolamga boru. Ovozingizni ko'targaningizni eshitmay, tushundingizmi? Men keyin boshqacha gaplashaman. Bor ukam. Ko'zimdan yo'qolgan. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Qaytadan qidiring. O'zingizni ana yerdagi ishxonangizdagi xodimlaringizdan so'rang. Kechirim so'rab o'tirmang yana ertaga kelib. Agar farzandingiz bo'lganda bitta mana shu texnikangizni boladan ustun qo'ymasdingiz. Hadi farzandim yo'qligini yuzimga solavermagin. Bilaman u kimligingizni. Ablah. Yuzimga soldi ya. O'zimni jigarim. Degan aytganda ham xafa bo'lmasdim. O, menga qara. Bolangga qarasang bo'lmaydimi? Borib akamni kompyuterlarga tegib bitta narsalarni o'chirib tashabdi. Hozir men shuni deb akam bilan urushib qoldi. O'lsin shu matoxi. Oddiygina matoh uchun ham bolamni urishadimi? O, menga qara, qanaqadir hujjatlari bor ekan, men qayerdan bilay? Ey, nimaga teginasan makini kompyuterlariga? Nimaga bolamga baqirasiz? Boring, akangizga baqiring. O, menga qara, akamga gapiradigan gapimni gapirib bo'ldim. Nimaga bunaqa qiladi? Qachongacha? Qachongacha indamaysiz akangizga? Akangiz qolib endi xotin o'tibdimi? Bolamda nima ayb? Aybi nima endi, amakisini bolasi yo'qligimi? Menga qara, bitta bolani eplolmaysanmi? Hozir kompyuterga tegadi, ertaga boshqa narsaga tegadi, keyin telefonni buzadi. Yo, nimaga tegasan amakini kompyuterga, ha? Baqirmang menga. Nima qilyapsiz? Baqirmang bolamga. Menga qara. Akangizdan oling alamingizni. O'zi akangizni urgani yetadi bolamni. Ja, ehtiyotkor ekan, nimaga kompyuterni ochib ketadi? Nima, bitta bolani eplay olmayapsanmi? Qarab o'tirsang bo'lmaydimi? Ana u kuni ham idishlarni sindirgan. O'zini uyi bo'lgandan keyin sindiradi. Xohlagan ishini qiladi. Ey, menga qara. Bitta bola bir kunda bitta ishkal chiqarishi mumkin. Mana buning 10 ta ishkal chiqaradi. Ozgina tarbiyalagin. Men ko'chada ishlarimdan ortib bunga qara olmayapman. Agar men o'zim uyda bo'lsam, o'zim bilardim qanaqa tarbiya berish kerak. Tarbiya haqida gapirar ekansiz, o'zingiz ham vaqt topib bolaga tarbiya bering. Menga qara. Yo ovozingni o'chir. Yo hozir bu narsa qilib qo'yaman. O'chirmayman. Yo biz yashaymiz, yo akangiz yashaydi shu uyda. Yur bolam. O't. Endi uka, qachon bularni oyoqqa turg'izasan? Shunaqa chirib yotaveradimi? Endi aka, men nima qilay?
Ha, yurgiz dediz, iş başladınız, başladım bana. Aleykin, furalarınızdan, kamazlarınızdan fayda yok. Görüp durursunuz ahvalını. Men usta bulmasam, meni kolumdan keladigani, men bularni tuzatib bering, men boshqaraman. Men qo'limdan keladigani aytaman akajon. Amni qara. Hammasi chirib yotibdi. Uni ustiga qarovsiz yotgandan ichidagi ba'zi bir narsalar ham o'g'irlab ketishgan. Aka, Abdusalom bor edi, bilasizmi? O'sha bolani chaqirdingiz. Menda oldi ishladi. Ha, o'sha bola hammasini sotib, yo yeb ketdi. Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi aka. O'sha gap, usta chaqiring. To'g'irlatib bering men bularni. Aka, endi ishni boshlayman. Bemalol bulardan katta soqqa qilsak bo'ladi. Shunchaki ishlatishni bilmayapmiz. Menga qara. Nima ishlatish, nima ishlatmaslikni menga o'rgatmagan. Shundaymi sen? Sen men qo'l ostimda ishlayapsanmi? Qo'l ostimda ishlayapsanmi, shiyrug'izga? Pulga keladigan bo'lsa pulga. Pulni men tikaman. Lekin mana shu mashinalar hammasi yo'lga chiqishi kerak. Turgandan foyda yo'q. Aka, siz meni tushunmayapsiz. Pulni tiking. Tushuntiribman, tushuntiribman. Pulni tiking, men yurg'izaman. Men qo'limdan keladigan narsaga javob beraman. Qo'limdan keladigan narsani gapiraman. Lekin agar sen ham ukam tarafda bo'ladigan bo'lsang, shuni men salgina bo'lsa ham sezib qoladigan bo'lsam, unda yomon bo'ladi. Akajon, men hamisha sizning yoningizda bo'lganman. Men bunaqa og'ir vaziyatingizda sizni hech qachon tashlab ketmayman. Shuni unutmang, aka. Ota. Meni chaqirtirgan ekansiz. O'g'lim. Endi o'g'lim, mana ko'rib turibsan. Akang o'z biznesini yo'lga qo'yib qo'ydi, ishlari yurishib ketdi. Sen ham ishing yurib ketishi uchun o'g'lim, mana shu mehmonxonani senga topshirmoqchiman. Bu yoqqa o'zing ehtiyot bo'lib, ko'z quloq bo'lib, o'zing nazoratingga olarsan, o'g'lim. Rahmat, aka. Harakat qilaman. Endi akam ishlarimga aralashmasa bo'ldi. Men o'zim zo'r bo'lib ketaman. Bilasiz-ku, kimnidir qo'l ostida bo'lsam, unaqa ochilib ishlay olmayman. Menga qara, o'g'lim. Bu akang bilan oralaringda biror jiddiy gap bo'ldimi? Ishimga qaraganda gaplashmayotgan ekansizlar. Uyda ham, ko'chada ham, hovlida ham, yurish-turishda ham muomala qilmayotgan ekansizlar. Nimaga bo'zi? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Endi dada, bilasizmi? Sizni aralashtirmaylik. Kelishib olamiz o'zimiz. Nima desam ekan? Endi siz gacha yetib borishi shart emas-ku. Mumkinmi? Ke, o'g'lim, kel, kel. Haliga chaqirtirgan ekansiz. Kel, o'g'lim, o'tir. Keyroq kirarman. Men ukam bor joyda o'tirmayman. Keyin o'zim kelib, boshqatdan gaplasharmiz. Uzr. Hozir gaplashib olsak bo'lmaydimi? Uzr, dada. O'g'lim, nima ish qilgansan? Akangni shunchalik sendan dili og'rigan, a? Nima qilgansan? Dada, men ham 30 dan oshdim.
Nimaga mendan so'ramayapsiz? Akang nima ish qilgan, seni bunchalik diring og'rigan deb. Balki ehtimol akam xafa qilgandir. Balki akam nohaqdir. Siz qiziqmayapsiz shunchaki. Seni boshinga tashviflar tushgan chog'da, seni ishlaring yurishmay turgan chog'da, senga pul kerak bo'lgan paytda mana shu akang yoningda turdi. Senga madad bo'ldi, aka bo'lib, mehribon bo'lib senga yordam berdi. Endi akang yomon bo'ldimi? Siz boringiz uchun qiladi akam. Bo'lmasa men bilan umuman gaplashmaydi. Agar bugun o'lib ketsam, akamga shuncha yaxshi. Agar siz o'lib ketsangiz bugun, akam meni butunlay unutib yuboradi, dada. Uka, seni ham, oilangni ham, hammasini yaxshi bilaman. Yaxshi oilasizlar. Lekin imoratni yarim pulini berib, yarim pulini to'lamay ko'rinmay ketding. Agar olmaydigan bo'lsang, meni mijozlarim juda ham ko'p, ularga sotib yuboraman. Mana, ukang 5 xonali kvartiraga pulini to'lab, hujjatlarni olib ketdi. Ne? Yeah. Qachon to'lovini to'lab ketdi? Mana, kuni kecha. Hammasini to'lab ketdi-ku. Nahotki shu ukenchalik pul topolmasang, ukam? Hozir, to'xtang, aka, to'xtang. Pul so'raganimda, pulim yo'q. O'zimni xarajatlarim bordi, pulim ishlatib yubordim degandi-ku. Demak, bu yerda ham uyib qo'ygan ekan-da. Aka, endi meni ham to'g'ri tushuning. Ukamni fe'lini qanaqaligini ham bilasiz. Menikini ham bilasiz. Ukamni topish tutishi yaxshi. Men otamning qo'liga qarab qolgan farzandlardan emasman. Mayli aka. Azgina sabr qilib turing. Men bir amallab to'lab ketaman. Mayli ukajon. Bir hafta sabr qila olaman. Lekin yaxshiroq bir xaridor chiqib qolsa, xafa bo'lmaysan. Keyin bu uydan umidingni uz. Xo'p aka, xo'p. Uf. Jonimga tegib ketdi. Nima bo'ldi yana? Nima baqir chaqir bo'lyapti tashqarida? Ko'rmaysizmi? Akangizning o'g'li jonga tegib ketdi. Qizingizni qo'ymaydi. Borib shuni quloqining tagiga bitta tushirib keling. Zora o'ziga kelib qolsa. Nima? Endi bir kami seni uyingdagi akangga, ukangga o'xshab, men o'z akamni bolasini, ukamni bolasini, singlimni bolasini urib, o'rtaga sovuqchilik tushirishim qoluvdi seni gapingga kirib. Mengachi nasihat berguncha avval o'zing jigarlaringni bilib ol. To'polon qiladimi? Yuguradimi? Narsalaringni ostin-ustun qiladimi? U mani jigarimni bolasi, shundaymi? Avval o'zingga boq, keyin nog'ora qoq. Bu ishlayotganingizga qancha bo'ldi bu yerda, o'g'lim? Anchadan beri ishlab turibmiz, xo'jayin. Bu yerga har xil odamlar keladi, har qayerdan keladi. Ishchimcha siz ular bilan yaxshi muomalada bo'lmas ekansiz. Bir chiroyli salom alay qilib, hurmatini qilib, mehmonlar yaxshi kutib olmaysizmi? Unday bo'lgani yo'q, xo'jayin. Boshqa gaplar ham eshityapman. Ba'zi bir xonalarga nikohsiz bo'lgan erkak bilan ayollarni ham qo'yayotgan ekansiz, shundaymi? Ha, yo'q, unday bo'lgani yo'q, xo'jayin. Qayerdan eshitaman bu gaplarni bo'lmasa? Sizga noto'g'ri xabar berishibdi.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam. Xudoga shukr, rahmat, rahmat. Tinchmisizlar? Dadam kelganlarni nega bir og'iz aytmading? Xonaga olib kirib kutib olmaysanmi? Uzr, xo'jayin. Bo'pti, ishlaringni qilib turgin. Xo'p, mayli. Bor. Uzr endi, dada. Bolla endi ozgina yoshda. Ishga olishdan oldin o'g'lim. Bularning har bittasi sinab ko'rish kerak. Ishga yaraydimi, yaramaydimi? Har joydan bu yerga odam keladi. Har xil shaharlardan, viloyatlardan keladi. Undan keyin boshqa gaplarim eshityapman. Har bir xonaga begona erkaklar ham, ayollar ham kirib dam olayotganmish. Shunaqami? Yo, unaqa emas. Qayerdan bo'lmasa bu odamlar gaplarini chiqaradi. Qayerdan bu gaplarni eshitamanman? Axir qanchadan qancha halol pokiza oila biz sabab ajralib ketadi-ku, hayoti buziladi-ku. Ana nazoratga olmaysizlarmi? Qachongacha meni ishlarimga aralashmoqchisiz? Kimdir nimadir degan bo'lsa, dushmanchilik qilib, u to'g'ri bo'lavermaydi-yu. Mana kameralar bor. Kelib tekshiring bo'lmasa. Menga o'zingizni shaxsiy biznesing deb bergansiz. Bo'ldi-da endi. Men senga ishongan edim-a. Endi olib qo'ymoqchimisiz? Agar olib qo'ymoqchi bo'lsangiz, olib qo'yavering. Men boshqa ish qilaman. Olib qo'ysam, olib qo'yaveraman. Boshqa ishing qilsang, qilaverasan. Hozircha halol ishla, pokiza ishla. Faqat meni tergayverasiz. Akamga yo'q, ukamga ishingiz yo'q. Undan ko'ra ana ular bilan shug'ullaning. Mendan boshqa ishingiz yo'qmi? Yopishib olasiz bo'sh bo'lishingiz bilan menga. Otangga bunaqa gapirma, shundaymi? Bunaqa gapirma. Undan ko'ra ayting, ana opangga bermoqchiman, ukangga bermoqchiman deng. To'g'risini ayting undan ko'ra. Bor jona, sen bilan keyin gaplashaman, bor. Akam qo'ymayapti. Dadam xafa bo'lmasinlar deyapman-da, mana shu biznesini sen olginda mehmonxonani men yurtaman deyapti. Mehmonxonaga ana Abdusalom qanaqadir qizlarni olib kirgan. Ularni haydab yuboraman deyapman u bolalarni. Akam dadamga yomon ko'rsatib charchamayapti-da. Shunga seni ham maslahating kerak. Sen ham ishlagansan. Katta-katta biznesmenlarni sotuv bo'limlarida ishlagansan. Nima deysan? Ahvolni ko'ryapsizmi? Shuni ko'ryapman. Buzuq mashinalarni o'zingizga ravo ko'ryapsizmi? Otamni norozi qilmay deyapman. Ha, endi otamni rozi qilaman deb a shunda yaxshi ishni tashlab shu yerda ishlaysizmi? Aka, zambir nimani maqsad qilib qo'yganki, shunaqa ishni sizga bergan. A kredit, kredit olib bu narsa qilib, mana bu ta'mirlab, chiroyli qilib yo'lga tushirib olsak bo'lar? Qachon? A shu 5-6 oyda bo'lsa ham, plusga kirarmiz? Ha, plusga. Yonimda turarsan, sen texnika bo'yicha o'qigansan, diploming bor. Endi bir er-xotin qo'shib o'kiz deydi eskilar. Men noroziman. Farzandlaringizni oldingizga olib bir maslahat bersangiz bo'lardi. Rahmat onasi. Janjallashib qolganlariga ham ancha bo'ldi. Keng hovlida aka-ukalar dushman bo'lib yashashyapti. O'zingiz bir oldingizga olib nasihat qiling. Baribir sizni aytganingizni qilishadi ular. Onasi, qancha gapirdim. Har bittasini alohida alohida chaqirib nasihat qildim. Lekin bilmadim shayton aralashganmi bularning ishiga, bilmadim. Lekin eplolmayapman. Aka-ukalar bir-biriga hech mehrli, oqibatli bo'lmayapti, bilmadim. Bilmadim oxiri nima bo'ladi onasi, bilmadim. Uka, men sizlarga hayronman. Bu bitta uyda yashab turib, gaplashmaslik, bu nimasi?
Nimaga buni qilyapsizlar? Bu ish sizlarga yarashmaydi. Hamma narsangizlar bo'lsa, har bittangizlarni qo'lingizda biznesingizlar bo'lsa, uyda boylik bor, hamma narsa bor-u, faqat mehr oqibati yo'q. Qachongacha bunaqa qilib yashamoqchisizlar? Bitta uyda turib gaplashmaslik bu g'alati emasmi? Menga qarang. Bizani uydagi ishlarga aralashmang. Axir beradigan odam kerak emas bizga. Aka, mana bir hafta muhlat deb muhlat bergandingiz. Bir haftadan ham o'tdi. Shunga bir taklif bilan kelgandim. Bilasiz, eski furalar garajim bor. Shu garajimni sizning nomingizga o'tkazib tursam. Bir oy ichida men pullaringizni olib kelsam, olib keberdim. Olib kelmaydigan bo'lsam, yog'ini keyin yana bir gaplashamiz. Nima deysiz shunga? Mayli, sharoitingga qara. Aka, o'ylab ish qilyapsizmi? U yoqdagi furalarni bu yerga o'tkazib bera olmaysiz? Hali bizneslar bor. Ertaga o'xshamay qolsa, kim kafolat beradi bunga? Ey, men ko'p aql o'rgatmagan, xo'pmi? Assalomu alaykum, dada. Va alaykum, o'g'lim. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, rahmat. Duo qilsiz, ishga borsam. Xo'p, bo'ladi, o'g'lim, lekin senga aytadigan ikki og'iz gapim bor, o'g'lim. Maylimi? Agar ukam to'g'risida bo'ladigan bo'lsa, keyin gaplasharmiz. O'g'lim, 2 daqiqa o'tiring, xo'p, degin, kelib olaman. Mayli. Safarlaring bexato ishlaring o'ngidan kelsin, xol. Alloh akbar. O'g'lim. Meni bir narsalar juda qiynab turibdi, bolam. Xonadonni fayzi barokat. Yaxshilik, ezgulik, mehr oqibat ko'tarilib qolyapti. Sendan iltimosim. Sen endi katta o'g'limsan. Ukam tug'ilganda esingda bormi, qanchalik xursand bo'lgan eding? Meni ham ukam bor, qanotim bor, jigarim bor deb. Xursand bo'lgan eding, o'g'lim. Endi ukanga sen ham ozgina nasihat qil. Ko'p narsalar eshityapman. Ukang nopok yo'llar bilan pul topyapti. Ukang har xil nopok yo'llarga kirib olyapti, o'g'lim. Sen ham ozgina bo'lsa ham gapirgin. Akasan-ku, mehrli oqibatli bo'linglar. Bir-biringizga mundoq oqibatli bo'linglar. To'g'ri yo'lga boshla ukangni, o'g'lim. Dada. Bar-bir men aytganim qilmaydi. Yaxshisi. Yaxshisi o'z gaplasha qoling, dada. O'g'lim, tepsa tebranmaydigan bu o'g'lingiz. Aytdim. Gapirdim. Bar-bir foydasi bo'lmayapti. Dada. Men sizga avvalam aytganman. Meni bunaqa jigarim, bunaqa ukam yo'q. Unday dema, bolam, unday dema. Azal-azaldan siylay rahm degan narsa bor. Xonadonda aka-uka, ota-bola bir-biriga mehri oqibatli bo'lmasa, fayzi barakot bo'lmaydi. Gunoh bo'ladi, bolam, gunoh. Ozgina bo'lsa ham selam nasihat qilgin. To'g'ri yo'lga boshla, bolam. To'g'ri yo'lga boshla. Nega aynan menga gapirasiz? Nega ukamga gapira olmaysiz? Yo'q. Chunki men sizlarga do'q-po'p saqla olmayman. O'shaning uchun faqat menga gapirasizlar. Ha? Mayli. Lekin bir narsani aytib qo'yay. Men ukamga hech qachon men unga yalinmayman va u bilan gaplashmayman, dada.
farzandlar. Ota onanı duasını almagan farzand baxtli bolar mikan? Ota onanı narza qiligan farzand ertaga nima bo'ladi? Menga qara. Ey, akam boru, masjidimga keldi. Sen nega bu furalar bo'lmaydi, uyoq-buyoq deyapsan? Menga qara. Sen o'zi pulni mendan olgansan-ku, to'g'rimi? Ha, sizdan olyapman aka. 1-2 so'm pul oldingmi o'sha odamdan? Yo'q, hali olganim yo'q, to'g'risi. Bo'ldi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi, to'g'rimagin. Akamga bo'ladi degin, dadam beradi pulni. Sen uyoq-buyoq qilib 5-6 oy o'sha yerda o'rlashib yurib, 1-2 so'm pulini olgin, akamni, dadamni pulini olgin. Xo'p, akajon, siz nima desangiz shu, lekin aka, akangiz bilasiz-ku. Ozgina qaysarlik qilyapti. Bu yurmaydi bu kamazlar. Bo'lmaydi deb turib, aynitibsan. Dadamga borib aytib, menga tiqmoqchi bo'lyapti. Qanaqa bolasan-san? Men senga nima degandim? Aka, zo'r bo'ladi. 3-4 so'm tiqing, 3-4 so'm tiqing deb 5-6 oy ushlab turgin. Hozir meni qo'limdan mehmonxona ketib qolsa rasvo bo'ladi. Qanaqa bolasan, ay? Mana bu yerda qurilish ham to'xtab yotibdi. Yo, akamdan ham 3-4 so'm olayotgan bo'lsang aytgin. Yo, aka, unaqa bo'layotgani yo'q. O'zi hamma pulni sizdan olaman. Ma, akangiz hali 1 so'm pul bergani yo'q qo'limga shu paytgacha. Qayerdan beradi? Bera olmaydi u. Dadamni boshini qotirishdan boshqa narsaga yaramayapti. Akam, ana unda qayerdandir mana u yerni bilib kelib qoldi-da. Sen aytmadingmi ish qilib? Yo'q, yo'q. Qara, sen aytgan bo'lsa. Yo'q, men aytganim yo'q, men sizga. Lekin shu akangiz orada titkilanib yuruvdi. Uf, va shuni bir og'iz aytsang bo'lmaydimi, ha? Nega qo'yib qo'ydim seni u yoqqa? Bugun borib otamga aytadi endi hovli qurayotganimni. Ey, menga qara. Men ham akam bilan maslahatlashib qo'ygim keladi. Qo'liga to'rsin pul tushsa, berib turgin, uni qilay, buni qilay. Hali farzandli bo'lsin. Bitta bola katta qilsin. A, meni o'g'lim, ko'ryapsan, 4-5 sinf bo'lib ketyapti. 3-4 ta bolamni katta qilganimcha mana bu uy ham bitib qoladi. 3 so'm topsam, 4 so'm topsam, akamga beraversam nima bo'ladi? Ko'zingga qara, zo'r bo'ladi. Men ko'ryapsan, ishlar zo'r. Sen men bilan bo'lavergin. Xo'p, aka. Men sizga aytmoqchi edim. Ulgurolmay qoldim-da. Aytmoqchi edim, ketmaydi. Aytish kerak. Telefonni ololmasam, SMS yoz. Xo'p, akajon. Uzr endi, ayib mendan o'tdi. Ehtiyot bo'lgin. Katta ishlar oldinda hali. Xo'p, bo'ladi, akajon. O'zing ham birorta ishing bitmaydi bo'lmasa. Agar akam biror bir kattaroq pulli u bu narsaga aralashib qolsa, aytgin. Tushundingmi? Xo'p. Meni xabarim bo'lsa. Xo'p, akajon. Qara, senga ishondi. Mana bular nimaga sekin ishlayapti? Bo'ldi, bo'ldi, o'zim qarayman ularga. Qaragi. Xo'p, siz bemalol ishlaringizni qiling. Mavlod akam kelib, nima qilib yuribsan desa, u naryoqdagi hovlini meni qarindoshlarim quryapti, shunga aylanib yuruvdim deb qo'yurdi. Xo'p, bo'ladi, akajon. Men ishlarimni qilib yurganingni bilmasin, xo'pmi? Xo'p. Ishondim. Akajon, yaxshi boring. Qani bo'linglar, bolalar, bolalar. Tezlashamiz. Voy bolam, yaxshi keldingmi? Sog'liqlaring yaxshimi? Qudam yaxshimilar? Kuyovim, anchadan beri kelmaysan-a bolam. Sog'intirib yubording-ku jon bolam. Ko'zlarim quvlab ketyapti-ya jon bolam. Oyjon, yaxshi, rahmat. Yuribmiz. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Dadajonim yaxshimilar? Allohga shukr. Yaxshi. Shu men ham yuribman-da. Nevarangizni o'qishlari bor. To'garaklari bor. Shu bilan yugurib yuribmiz-da. Yaxshi. O'qit. Vaqti hozir o'qiydigan payti. Hmm. Yaxshi. Sog'inib keldim-da. Yaxshi qipsan, yaxshi bola. Oychan, rahmat bolam. Opachon, rahmat. Choynakni oldimga yaqinroq qo'ying-da. Ovqatni harakatini tezroq qiling. Bir pasta hozir ketamanga tushib qoladi. Onasini uyidan ilon chiqqan. Tez yugurib ketib qoladi. Onang o'rgilsin. Bu ukamla endi qachongacha shunaqa qilib yurmoqchi ekan? Men kuyovingizni yonida ham, uydagilarni yonida ham rosa sharmanda bo'ldim-ku. Ey qizim. Meni ham
Dadeyniyam. Aytadigan gapi qolmadi. Mana, sen ham gapiribsan. Insofni o'ziga bermasa, bilmadim. Agar yana bir marta shu amakinga salom berganingni eshitsam, tilingni sug'urib olaman. Voy, assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom qizim. Yaxshi o'tiribsizmi? Men tushunmadim gapingizga bolam. Bu nima deganingiz? Sen amakinga salom bersang tilingni sug'urib olaman deyapsiz. Bolada nima ayb, bolam? Axir siz ertaga shu bolangizdan yomonlik qaytishini istamaysiz-ku. Bu qaytar dunyo. Salom bu Allohning qarzi, salom bu Allohning muborak nomi. Nima deganingiz bu? Ay shartiya. O'g'ling aynisa keliningdan bilgin. Qizing aynisa kuyovingdan bilgin. Shuyam gap bo'ldimi? Siz oilada tinchlik xotirjonlik bo'lishni istamaysizmi qizim? Siz eringizga nasihat qiling. Aka-ukalar yarashsin. Xonadonimizda tinchlik xotirjonlik, fayzu baroqat hamroh bo'lsin. Boshqa mani eshitmayin. Bolangizni to'g'ri tarbiyalang. Ertaga o'zingizga yomonlik qaytmasin. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Ey Alloh. Hayotda ne xato qilgan ekanman. Ota-onamni xizmatini qilib, duosini olgandim-ku. Nega farzandlar bunaqanga bir-biriga oqibatsiz bo'ldi? Nega? Ey Alloh, o'zing insof ber. O'zing haq yo'lga boshla. Xonadonimizga tinchlik, xotirjamlik, fayz barokat hamisha hamroh bo'lib, jigarlar orasida mehr oqibat, muhabbat hamisha hamroh bo'lsin. Allohim, o'zing sabr ber. Sardorbek bolam, shu uydagi devorlarni hammasini o'zing chizib tashabsan. Ha, bunga qancha mehnatimiz singan. O'zi yaqindagina remontdan chiqarganmiz. Boshqa chizmagin bolam, xo'p? Tushundingga? Xo'p. Ha, tinchlikmi? Nimani tushunish kerak meni bolam? Men devorlarga chizmagin deb tushuntirayotgandim. Hilola. Labayoyjon. Shahrina. Labayoyjon. Anchadan beri sizlarni poylab, kuzatib yuribman. Oranglardan qora mushuk o'tganmi? Bu qanaqa gaplashish? Ikkita ovsin degani opa-singil emasmi? Nimasi bu? O'g'ling yomon bo'lsa ham, kelining yaxshi bo'lsin degan. Ishonganim sizlar bo'lsanglar. O'g'illarim ko'chada to'g'ri yo'lga soladigan sizlar, aynitadigan ham sizlar. Ko'zimiz tirikligida ahil bo'linglar. Kelinoyi, agar iloji bo'lsa meni kechiring. To'g'risi o'zimni bilmay qoldim. Ana, Shahrinaxon, ko'rdingizmi? Lolaxonni ichida kiri yo'q. Lov etib yonadi, yana asl holiga keladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biror yangilik bormi? Doktorlar nima deydi? Yana eski gapmi? Doktorlar aytishdiki, siz yaqinda ota bo'lasiz. Nima? Rostdanmi? Rostdan. Yana bitta qaytargan. Yana bitta qaytargan. Siz yaqinda ota bo'lasiz.
bilasanmi? Haligi tilim avaylamay qoldi. Bu gapni eshitish qanchalik? Yana bitta eshitdik. Siz yaqinda ota bo'lasiz degan. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Xudo ham o'zingizga shukr. Menga bu narsa olib bermaysizmi? Nima olib beray? Ayt. Xohlagan narsangni olib beraman. Xohlasang, jonimni ham berishga tayyorman. Rahmat. Siz sog' bo'lsangiz bo'ldi. Aka. Men qilgan ishlarimdan afsusdaman. Sizni juda ham ko'p xafa qildim. Ishlaringizga faqat xalal berib ko'p qiynab qo'ydim. Siz gaplaringizni faqat dushmanning gapidek qabul qildim. Mana endi ko'zim ochilib xatolarimni hammasini tushunyapman. Kech bo'lsa ham. Uka, sen meni jigarimsan. Bir uyda begonadek yashash menga juda ham og'ir bo'ldi. Hamma narsaga ham e'tibor bermasligimiz kerak ekan. Agar mendan ham o'tgan bo'lsa, uzr. Endi aka, o'rtada shayton bor deyishadi-ku. Meni kechiring. Yuzingizga qarashga betim bo'lmayapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bolajonlarim. Hozir sizlarning gaplaringizni eshitib, rostini aytsam, qattiq xursand bo'ldim. Shu paytgacha o'ylab yurardim, go'rimda ham tinch yotmasmikanman deb. Jigarlar bir-bir bilan teskari bo'lsa, go'ringda ham tinch yotmas ekansan. Katta rahmat sizlarga. Bolajonlarim, bundan keyin hech qachon, hech vaqt bir-birlaringga teskari bo'lmanglar. Agar ota-onam go'rida tinch yotsin desanglar, mehrli muhabbatli oqibati bo'linglar. Rahmat sizlarga. Farzandlari rohatini ko'ringlar. Baxtli, saodatli bo'linglar. Sizlardan mingdan ming roziman. Bolalarim, qani bismillahirrohmanirrohim, iloha amin. Xudoyi xudovanda poka parvardigora, jumlai mo'min bandalarning qatori, farzandlarimni umrlari uzoq rizqlari mo'l bo'lib, Alloh bergan farzandlarni berilarining kelin-kuyovlarining rohatini, baxtini ko'rib, umri joni rizq ro'zi kasb-kollariga barakotu sharofatlar ato etib, o'zing aziz qilib ikki dunyoda sharofatli barakotli qilib, saodatli bo'lib, baxtini, rohatini ko'rib yurishni hammamizga nasib ro'zi aylagin Allohim. O'sha qarim baxtli saodati bo'lib, ikki dunyo saodatiga Alloh musharraf etsin bolajonlarim. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor. Amin. Rahmatka ya rahmar rahimin. Rahmat sizlarga. Rahmat bolajonlarim. Rahmat o'g'illarim. Rahmat. Baraka topinglar.